mana yani kechadan beri o'sha tonirovka masalasi yanaham muhokamada jamoatchilik orasida ijtimoiy tarmoqlarda kun tartibiga qaytdi chunki yana, da, da, Çünki, yana hamar xabar bo'ldi uzoq kutilgan xushxabar bo'ldi ya'ni davlatimiz rahbarini qarori bilan demak tonirovka borasida o'sha ruxsatnoma borasida ancha yengillik yaratildi ya'ni o'sha orqa oynalar bepul qilinishi oldi yon oynalarga to'lovlar esa demak olti barobargacha qisqarishi e, mana shu issiq kunlarda juda judayam bir yaxshi qaynoq xushxabar bo'ldi manimcha haydovchilar uchun bu nimani dalolati bu demak bir tomondan o'sha jamoatchilikni yutug'i bo'lsa ya'ni qanchalik bu nima deydi kattami kichik masalami 'sh jamoatchilikni demak qiynab turgan masalani uzoq yillar aan jamoatchilik vakillari tomonidan jamoatchilik faollari blogerlar turli xil soha vakillari tomonidan doimiy o'z e'tirozlarini demak yuzaga chiqarishlari demak davlat tomonidan hukumat tomonidan tinglanishni belgisi bo'lsa ikkinchi tomondan bu o'sha davlat rahbari o'zi aytgandek mana shu insonlarni demak muammosi ularni demak qiynayotgan muammolarni hal qilish ularni rozi qilish va doimiy mana shu ikki tomonlama davlat va fuqarolar o'rtasidagi dialog bugungi siyosatda bir ustuvor rol o'ynashi jamiyat doim o'sha tashabbuskor sifatida oldi qatorda turishi borasidagi gaplarni bir nima deydi de amaldagi namuna sifatida ko'rish mumkin endi davlatimiz rahbari kecha yig'ilishda aytdilar undan tashqari bu boshlanishi edilar bu kabi ko'plab o'sha aholiga qiyinchilik yaratayotgan masalalarda demak de yengilliklar yaratilishi kutilyapti kutilyaptiki mana bugun o'qidik soliq ma'murchiliki to'g'risida ham juda yam yaxshi bir foydali tadbirkorlar uchun fuqarolar uchun foydali qaror chiqdi man ishonamanki bu o'sha aytganlaridek boshlanishi va biz Uh, mana shu judayam uh, ko'p mana shu fuqarolarimizga yengillik yaratishi mumkin bo'lgan uh, yaxshi qaror uh, demak farmoyishlarni uh, qonunchilikdagi o'zgarishlarni kutib qolamiz endi to'g'ridan to'g'ri qarorni o'ziga to'xtaladigan bo'lsam uh, aytish kerakki uh, demak qaror uh, ancha uh, kutganimizdek bo'ldi ya'ni man shaxsan o'zim shu orqa oynalarda demak orqa yon oynalarga demak tonirovka uchun to'lovlar bekor bo'lishini kutgandim va bu amalga oshdi endiold oldi old yo oynalarida demak ma'lum bir to'lovlar qoldi balki bu hozirgi jarayon e, uchun to'g'ri qarordir chunki o'sha avvaldan juda judayam ko'pchilik qimmat to'lov qilgan demak haydovchilar bor hozir to'liq bepul bo'ladigan bo'lsa ularni keskin e'tiroziga yoki bu olingan mablag'larni qaytarishiga sabab bo'lishi mumkin edi katta mablag'larni ehtimol shu nuqtai nazardan balki hozircha o'sha oldi yon oynalar uchun to'lovlarni saqlab qolingandir balki keyinchalik keyingi demak bosqichda bu to'lovlar ham bekor qilinsi manimcha maqsadga muvofiq bo'lardi endi ikkita masala bor qarordan kelib chiqib ya'ni o'sha prezident qarorini ko'radigan bo'lsak demak hukumat qarori tegishli tartibda prezident qaroridan kelib chiqib to'g'irlanishi kerak va mana shu to'g'irlanish jarayonida vazirlar mahkamasi qarorida demak e'tibor berilishi kerak bo'lgan narsalar bor bulardan birinchisi o'sha aytganimdek demak bu to'lovlar bekor qilingunga qadar yoki to'lovlar kamaytirilgunga qadar eski narxlarda to'lagan haydovchilar tomonidan eski narxlarda to'langan ruxsatnoma masalasi ya'ni ularga qanday yengillik yaratiladi ya'ni oshiqcha pullar qaytariladimi yoki demak o'sha mablag'larni demak o'sha to'langan mablag'ni qolgan proporsional darajada olib turib ya'ni qolgan oylarga nisbatan mablag'ni hisoblab turib shundan kelib chiqib demak uni uzaytirib berilish masalasini uni ham alohida e'tiborga qaratish kerak deb o'ylayman undan tashqari demak masala bo'ladi man yana bitta masalani ilgari surmoqchi edim bu E, fuqarolarimizga haydovchilarimizga aytgan bo'lardim ya'ni xavfsizlik masalasi albatta e, issiq kunlarda o'sha e, konditsioner samarali ishlashi uchun tonirovka muhim lekin shu bilan birga shuni e, esda tutish kerakki demak o'sha e, e, Iı, yon oynalarni oldi yon oynalarini belgilangan demak o'sha standartdan oshiq darajada shaffoflikni demak kamaytirmaslik kerak yani tonirovkani judayam qalin yopishtirib bo'lmaydi shu plyonkalarni ya'ni shu xavfsizlik talablarini unutmasligimiz kerak ayniqsa o'sha yomg'irli kunlarda yoki kechqurun qorong'ida haydayotganda ham hushyorlikni oshirish kerak jahon tajribasini ko'radigan bo'lsak man ko'p ko'rganman o'sha haydovchilar tomonidan oldi yon oynalari demak o'sha qoraytirilganda plyonka orqali o'sha demak old ko'zgu oynalarini ko'rish nuqtalari ochiq qoldiriladi bu nimaga o'sha kechqurunlari yomg'irli kunlarda shu haydovchilarni xavfsizligini ta'minlashda old ko'zgu oyna orqali haydovchi demak orqadan yondan bo'layotgan harakatni ko'ra olishi kerak shuning uchun man tavsiyam bo'lardi haydovchilarga demak yo ya oldi yon oynalarni tonirovkasini shaffoflik darajasini limitini saqlash yoki imkon qadar o'sha old avtomobil oldidagi ko'zgu yon ko'zgu oynachalariga Da, da ko'rish qobiliyatini beradigan demak nuqtalarda tonirovka qilmaslikni maslahat qilgan bo'lardim yana bitta masalani o'ylayman shu kunlarda agar o'sha orqa yon oyna tonirovkasi sababli jarimagao'sha tonirovkai ruxsatnomasi tugagan bo'lsa ruxsatnomasiz orqa yon oynani tonirovka qilib Uh, yo'l patrul xizmatlari xizmat xodimlari uh, tomonidan jarimaga tortilgan bo'lsa avtomobilni jarima maydonchasiga olib kirgan haydovchilar bo'lsa man maslahat berardimki uh, demak bu jarimani to'lamasdan uh, sud tartibida masalani ko'rish ya'ni sudga murojaat qilgan holda Uh, demak jarimani bekor qilish imkoniyati bor nimaga desangiz mana birinchi iyuldan orqa yon oynalari demak to'liq bekor bo'layotgan e inobatga olinsa uh, qonunchilikda shunaqa narsa borki agar qonun uh, shaxsni uh, yengillik yaratuvchi qonun bo'ladigan bo'lsa ya'ni fuqaroni foydasiga ishlaydigan qonun hujjati bo'lsa uni orqaga tadbiq qilish imkoniyati bor deylik o'sha uh, şey, uh, ikki kun avval kimdir orqa yon oyna demak noqonuniy yoki ruxsatnomasi muddati o'tgan sababli jarima maydonchasiga avtomobil tortib yetti yarim million shtraf yozilgan bo'lsa ular bu shtrafni to'lashni o'rniga demak sudga murojaat qilishsa o'sha yangi bepul birinchi iyuldan kuchiga kiradigan 'sh orqa yon oynalarni bepul bo'lishi inobatga olinib o'sha ma'muriy kodeksn tegishli moddasi bor ya'ni orqaga yengillashtiruvchi qonunlarni orqaga kuchga kirishi inobatga olib sud tomonidan demak bu jazolar bekor qilinishi mumkin agar shunaqa fuqarolar haydovchilar bo'lsa mandan bu bitta huquqiy maslahat bo'ladi deb o'ylayman umuman olganda yana bir bor hammani jamoatchilikni bu kichik bo'lsa ham bir yutuq' bilan tabriklayman ya'ni o'sha fuqarolarni yoz oylarida demak issiqlik yaratuvchi tonirovka qoidalarni yengillaganli bilan lekin o'z vaqtida shu bilan birga mas'uliyatni unutmagan holda mana shu oldi yon oynalar old oynalarni tanirovka qilib demak yo'lda harakatlanadigan haydovchilarimizdan yana bir marta ogohlikka chaqirgan holda bu shaffoflik darajalarini tonirovkani shaffoflik darajalarini xavfsizlik standart talablariga amal qilgan holda qilishlari undan oshirmagan holda imkon qadar o'sha yomg'irlik va kechki payt avtomobilni haydaganda oynalarni ochgan holda yoki o'sha yon ko'zgu qismini ochiq qoldirgan holda ehtiyot bo'lib bundan foydalanishlarini so'rab qolaman rahmat